Biz o'g'lim bilan bozorga chiqib ketyapmiz. Ko'proq telefon olish kerak edi. Hozirmi kichkina o'g'li sunnat bo'lgan ekan. Shunaqa o'yinchoqlar olib kirdik. Katta o'g'lim bilan. Yo'llar borib kelishadi bolajonlar o'ynab. Salom hammaga, qalaysizlar? Shu eshik ochilishiga shu kuchugimiz chiqib ketadi ko'chaga. Bolajonlarim shunga sabab buzilib, mana chiqishyapti. Neruvchi qilib. Buvasi dam olgani ketayotgan ekan, chamadon kerak bo'pti. Shunga chamadonni buvasinikiga berib, momasinikiga ham kirib mehmon bo'lib kelishadi. Bo'pti, yaxshi boringlar, tezroq kelinglar. Bolajonlar kuzatib yordim. Ha, aytgancha biz yangi uyga ko'chganmiz. Bu uyga ko'chganimizga avgustgacha inshaalloh 1 yil bo'ladi. Moskvada yurganimiz uchun bu uyga kelib yashamasdik. O'zi bitganiga 5 yil bo'ldi. Yashaydigan sharoitlari bor edi, lekin remont qilishni ham olib kirdik. Yuvib tuzlayman endi bilan. Tuxumim ham oz qolgan ekan. Idishini to'ldirib qo'ydim. Oshganda esa kletkada qoldi. Salat yegim kelib olib kirdim. Juda ham mazali shu salat. O'zim yoqtirgan sabzavotlardan soldirib olib keldim. Bodringlar ham arzonlab qolibdi. Kilosi 10 ming bo'lib qolibdi. Yangi bodring. Pomidori 35 ming ekan. Hali pomidor arzonlamabdi. Oz ko'rsataman. Hali joylamadim. Qonim ochib ketdi, choy olib keyin joylayman. Banan, olma, kivi qachondan beri yegim kelyapti. Bozorga chiqmayotgandim. Kivi ham olib keldim. Kivi ham 35 ming ekan. Va issiqina non olib keldim. Ko'chamiz boshida juda ham mazali, yopishadi shu nonni. Doimo shu nondan olamiz. Bir hafta tursa ham uyda qotmaydi. Juda ham zo'r. Otamiz bilan gaplashib, choy ichib oldim. Telefon qilib qoluvdi. Yoqimishda, ha, kelinglar. Shunday qilib narsalarimizni joylab oldim. Chiroyli qilib. Go'shtlarimizni esa tozalab 2-3 martadan yuvib chiqdim. Tuzlayapman endi. Tuzlab olib qo'ysam, tuz yeb mazali bo'lib qoladi. Doimo go'shtlarni olib kelganda mol go'shtini ham, tovuq go'shtini ham yaxshilab yuvib, tuzlab qo'yaman. Tuz yeganda ovqatda ham mazali pishadi. Bolajonlar ham ketdi. Men ham o'zim ishlarimni qilib, sizlarga kontentlar olib yuribman mana. Videolarim yoqayotgan bo'lsa, izohlarda kommentariyalarda kutaman. Kommentariyalar qoldiringlar. Keyingi videolargacha ko'rishgungacha.